Alfons Bolla temadami? Jona, mana yaxshilab tanish bo'lsak, sovchilarni jo'natib oldingiz. Endi sovchilaringizni yuborasizmi? Yo'q, qarang, ozgina bitta uy olib olay, keyin xo'p. Ana Jona, mana uy ham olib berdilar-dan. Endi uylanasizmi? Yo'q, endi qarang, endi uy bo'lgani bilan-da, endi bitta mashina ham olish kerak-da. Mashina ham bo'ldi. Adam mashina ham olib berdilar. Endi uylanasizmi? Endi nima deydi? To'g'ri, uy mashina bor, lekin bitta ish bo'lsa ham yaxshi bo'lardi-da. Jonim, mana adam sizga mashina, uy, biznes, ofislar qilib berdilar. To'g'rimi? Endi uylanasizmi? Albatta, xo'p, jon, seni uylanaman, kim uylanaman boshqa? Endi kim bu uy bilan kostyum shim olishimiz kerak? Yuring, adam sizga kostyum shim olib beradilar. Mana qara. Mana sani kostyum shimga o'lib qolgan joyim yo'q, o'rtangni tushuning. Mana g'ururim bor. O'zim olaman kostyum shimni.